Opangizning 3 oylik homilasi bor edi. Bilarmidingiz? Bilmayman, hamma narsa tez bo'lib ketdi. O'chira ovozingni. Tiling chiqib qoptimi? San'atkorlar ichida shunaqangi ablaqlar borki, tilanchiga bergan sadaqaga ham arzimaydi. San'atni pulga sotib olmoqchimisiz? Hali ko'ramiz. Ey, joningdan umidingni uzganmisan? Opini o'limiga mana shu sababchi. Shohruh? Aeroportga yetib bormasligi kerak. Svetochnik vas bespokoy. Mana bu tovoq kallang ishlamasa, bor o'zbek filmga. Sirtlon menga katta pul va'da qilgan. Yo'limni to'sganlarni yoqtirmayman. Tushundingmi? Bu bo'lmag'ir kinolaring qachon tugaydi? Bitta san qoluvding aql o'rgatmagan menga.